2024-2025 yilda ko'pchilikni e'tiborini tortgan kosmos fasonlarimiz haqida bo'ladi. Buning qiymati 2700 dollarga bitgan. Bu uyimizga biz ikkita kosmos qo'yib berdik. Tunkalarimizni qalinligi 0.35 tosh 11 dollardan qilib tugatganmiz. Xonadonimiz ikki qavat. Yuqori qismidagi козырёк larni мокрый asfalt rang bilan qaymoq rangga kombinatsiya qilganmiz. Шестигранный karniz. 2024-2025 yilda ko'pchilikni e'tiborini tortgan kosmos fasonlarimiz haqida bo'ladi bugungi обзор imiz. Agar videorolikimiz sizlar uchun ham qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring. Hali ham obuna bo'lmasdan bizni kuzatayotgan bo'lsangiz, hoziroq obuna tugmachasini bosib qo'ying. Biz esa boshladik. Samarqand viloyati Pazdarg'om Naymanda Ochili Sobir akamizni xonadonida umumiy qiymati 2700 dollarga bitgan tunnukafon ishimiz haqida batafsil ma'lumot beraman. Xonadonimiz ikki qavat. Yuqori qismidagi козырёк larni мокрый asfalt rang bilan qaymoq rangga kombinatsiya qilganmiz. Шестигранный karniz, taglari овальный bo'lgan. Asl мокрый asfalt rang ishlatganimiz sababi derazamiz romlarimizda ranglari ham мокрый asfalt rang, потолок imizdagi мокрый lar bilan ranglari bir biriga mos tushishi uchun mana shunaqangi suratda qilganmiz козырёк larni. Mana bu yerda козырёк lari ham bir biriga juda ham chiroyli mos tushgan. Козырёк larimizni mana bu burchak qismlarini ustalarimiz mahorat bilan chiroyli olib kelgan. Mana shu ko'p videolarimizda aytamizki, ustalarni haqiqiy mahorati burchak joylarida yaqqol ko'zga tashlanadi. Ustalarimiz ishini ko'ring. Agar ishi sizlarga ham yoqqan bo'lsa, ustalarimizni hurmati, mehnati uchun bitta bitta laykni ayamaysizlar degan umiddamiz. 2024 2025 yilda juda ko'pchilik qiziqqan fasonimiz bu kosmos fasonimiz bo'lib turib, ushbu uyimizga biz ikkita kosmos qo'yib berdik. Ushbu fasonimiz haqida gapiradigan bo'lsak, tunkalarimizni qalinligi 0.35 Toshkent metallurgiya zavodi tunikasidan bo'lgan qaymoq va мокрый asfalt rang tunikalarga kombinatsiya qilgan holda tugatganmiz. Hovuzlarimiz yon atroflarini MDF dan mana shunaqangi naqshlar qilganmiz hamda o'rtasi ko'pikchali fasonda bo'lib turib, ushbu obyektga, ushbu darvozaxonaga ikkita kosmos qo'yganmiz. Bu uyimizni tunikafonlarini narxi hammasi biz Ramazon oyida chegirma qilganligimiz hisobiga 11 dollardan qilib tugatganmiz. Bu kosmoslarni esa ikkitasini 4,5 million so'mga qilib berganmiz. Ya'ni 173 dollardan yasab, olib kelib, o'rnatib berish hammasi ichida bo'lgan. Ko'pchilik qiziqqan shu kosmos fasonimiz. Agar sizlarga ham kerak bo'lsa, mana shunaqangi kosmosli fasonlar yoki kosmosni o'zi, pastdagi raqamlar orqali bizga bog'lanib buyurtma bersangizlar, chiroyli qilib yasab, kerak bo'lsa o'rnatib ham beramiz. Agar ishlarimiz sizlarga ham yoqqan bo'lsa, layk bilan bizni qo'llab-quvvatlang. Agar siz bizni musofirdan kuzatayotgan bo'lsangiz, Telegram, WhatsApplarimiz ishlab turibdi. Pastdagi nomerlar orqali bizga bog'lanib buyurtma berishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting.